Akalar, hozir bitta joyga keldim-da. Mana shu yerdan вообще мороженое мороженое olmanglar. Fayzobod sentrda joylashgan. Bu bolani мороженое si вообще bo'lmaydi. Мороженое мороженое degan narsasi yoqmayapti. Nomi marini xolos. Solyapti, shunday olinyapti, tugab qolyapti. U nima bu? Yeyishdan boshqasiga yaramas ekan bu мороженое. O'rtalaring bilasizlar aka. Sardorbek, xudo xohlasa, мороженое xonasini ochib ishlar faoliyatini boshlab olibdi. Manzilimiz Fayzobod sentrida, hammomni oldida. Kelinglar. Yonida shashliklar bor. Ovqatlaysiz, nima ovqatlaysiz bor? Iftorlikka suyuq ovqatlar bo'lyapti, пирожок bo'lyapti aka. Пирожок, suyuq ovqat, somsa pomsa yo'q, endi yo'lga qo'yasizlar. A? Somsani ham eplab berishadi. Cho'pchi xizmat qilib beramiz. Xizmati zo'r bu bolalarni. 24 ga 7 ishlashadi. Ikkita qo'limiz so'ksin. 10 dan keyin uyda ish qilishyapti. Uyda ishlashyapti.